Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda Uzgaz заправка ni orqasida 200 kvadrat metr bo'lgan плюс podvalni ega ikki qavatli joyimiz sotuvga chiqdi. Евроремонт dan chiqib, ichini jihozlar bilan sotuvga chiqdi. Yurtdoshlar, ko'rib, fasadlarimiz suvoq holatda, balkonni ega, oynalarimiz plastik ramlardan qilinib turibdi. Плюс garaji, podval ham ega, eshiklar, стяжка lar qo'yilgan yerda turgan. Berimizda kanalizatsiyasi bor, лестница lar qo'yilgan, gaz, suv, свет dan muammo yo'q chiqib turibdi yurtdoshlar, hammasi tayyor joyimizni. Bog'cha, maktab ham, hamma narsa yaqin bu yerda yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek. Har bir xonamizda konditsionerlarimizdan qo'yib ketganlar. Joyimiz birinchi, ikkinchi etaji plita bilan bostirilgan, uchinchi etaji ag'och bilan bostirilgan, плюс fundamentlar ham bilan to'lib quyilib turibdi ko'rib turganingizdek. Shu joyimizni garajimdan boshlaymiz. Garajlarimizni temir eshiklari chiroylatib qo'yilgan, temir darvozalarimiz. Garajimiz ko'rib turganingizdek стяжка lar qilinib turibdi. Birinchi etajimizni утеплить etib ham qo'yib qo'ydi garajni yurtdoshlar. Bu yerda mashina bemalol ikki uch mashina sig'adi ko'rib turganingizdek. Bu yerda podvalni ham ega, podvalni ham yurib o'tib ketamiz. Podval ham inan ko'rib turganingizdek katta, uzun podvali. Suvimiz uchun дополнительный nasoslar ham qo'yilgan bu yerda ko'rib turganingizdek. Hamma narsasi tayyor, ichida jihozlari bilan sotiladi yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek. Bog' tarafini shu yerda ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Bu yerda yurtdoshlar filofalarimizni ham qo'yib qo'yibdilar chiroylatib. Bog'ga chiqish eshiklarimiz garajdan, eshiklari alyumin ramlardan, bellarimizdan fasadlari suvoq holatda. Buralarimiz qo'yilgan ночной. Bu yerda летний hojatxonamiz ham bor, летний hojatxonamiz ham chiroylatib qo'yibdilar. Bu yerda tokchan qo'yib o'tirsangizlar ham bo'ladi bir. Летний hojatxonasi ham chiroylatib qo'yibdi. Joyimiz umuman gap yo'q. Ichkari taraflarni ham ko'rsatib ketamiz. Har bir dalana, zala, спальни lari konditsionerlarni qo'yib qo'ydilar. Bu yerimiz oshxonaga girish tarafimiz bo'ladi. Narxini ham ko'rib borasiz, kuzatib aytib o'tib ketamiz. Narxini ham gap yo'q, jihozlari bilan birga. Hamma narsasini ega, hech narsadan muammo yo'q. Dokumenti 100% tayyor. Dokumentini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Oyoqdan aytib o'tib ketgan стяжка lar qilingan. Kanalizatsiya ham kelib tushib turibdi. Лестница larimiz ham chiroyli quyib qo'ydilar, ko'rib turganingizdek. Gaz, suv, свет счетчик lar ham tayyor. Hammasi tayyor. Yashash eshiklarimiz demir eshiklardan. Bismillah deb ichga ham giramiz, xudo xohlasa. Girdik. Joyimiz yurtdoshlar chiroyli. Vajlari bilan sotiladi yurtdoshlar. Chiroyli планировка da qilib qo'ydilar. Bu yerimiz girgan yerimiz тёплый пол qilingan girish eshiklarimiz. Bu yerda ko'rish qo'yadigan chiroyli места larimizni qo'yib qo'ydilar. Oyoq telarimiz laminat pollar qilingan. Akva radiatorlari bilan qizadigan joyimiz. Devorlarimiz моющий обой qilingan. Konditsionerni ega. Oyoq telarimiz laminatlar to'shalgan. Потолок imiz натяжной qilib, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar, ko'rib turganlaringizdek. Chiroyli pardalarimiz, мягкий уголок larimiz ko'rib turganlaringizdek. Hammasi qiladi. Joyimizning dokumenti 100% tayyor deb aytib o'tib ketdik, hammasi tayyor. Aziz yurtdoshlar, bemalol kelib, ko'rib, mulkiyasi bilan gaplashaverasizlar. Ko'rib turgan nima bo'lsa, hammasi qoladi. Tepada bir kompyuter bor ekan, shuni oladi. Chap tarafimizda ko'rib turganlaringizdek, раковина ham chiroyli, qimmatidan qo'yib qo'ydilar. Fartuklar ham qilingan, kafel qilinib turibdi. Mebellarimiz, televizorlarimiz, hamma narsa qoladi. Oyoq teramizga gilamlarimiz to'shalgan. Bu rejalarimiz ham qoladi yurtdoshlar. Yerimiz ikkinchi etajga chiqish tarafimiz, to'g'rida oshxonamiz, bu yerda bir zalimiz, to'g'rida санузел imiz. Registr qo'yilgan ko'rib turganlaringizdek. Joyimiz chiroyli, eshiklarimiz hammasi MDF, qimmat eshiklardan qo'yib qo'ydilar. O'zi yashash uchun qo'yib qo'ydilar bu yerni. Ko'rib turganlaringizdek, zalimiz katta, oyoq laminat pol qilingan, gilamlarimiz to'shalgan, chiroyli pardalarimizni qo'yib qo'ydilar. 12 odamning stullarimizni ham qo'yib qo'ydilar. Konditsionerga ega. Devorlarimiz моющий обой qilinib turibdi. Televizor, mebellarimiz ko'rib turganlaringizdek hammasi qoladi. Потолок larimiz натяжной qilinib, figura berib turib, galogenlarimizni qo'yib olib, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar ko'rib turganlaringizdek. Pardalarimiz hammasi tayyor joyimiz. Kimda kim shunday joy qidirib yurgan bo'lsa, aziz yurtdoshlar, bemalol ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilasizlar, kelib ko'rsatamiz. Mulk egasi bilan gaplashib olaverasizlar. Лестница miz tendan bir mida chuyda qo'yish uchun bir место qoldirib ketgan ekanlar, yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek. Bu tarafimiz oshxonamiz. Pardalari qo'yilgan, turgan. Ikkinchi etaj chiqish лестница miz mo'sh обой lar qilinib turibdi. Bu yerda oshxonamiz turgan. Oshxonamiz ham chiroyli mebellarni qo'yib qo'yibdilar. Мойка larimiz, gaz plitamiz, вытяжка miz, pechkamiz, холодильник imiz. Mana yerda turgan bo'lsangiz, qoladi, aziz yurtdoshlar. Oyoq telarimiz taxta pol qilingan. Oshxonamiz gilamlar to'shalgan. Choy ichish uchun olti odamlik stulimiz ham bor. Bu tarafimiz akva eshiklarimiz, yani aytib ketganimizning bog' tarafimiz eshigini ko'rib turibsizlar. Hamma mebellar ham chiroyli mebellardan qo'yib qo'ydilar. Bu tarafimiz санузел imiz, eshiklari alyumin ramlaridan, oyoq telarimiz, devorlarimiz kafel qilingan. АГУ ga ega, demir котёл bilan qizadi uyimiz, ko'rib turganlaringizdek. Kir yuvish mashinasi, раковина miz, unitazimiz, vannamiz, hamma narsasi toza tutib ishlatib qo'ydilar. Потолок larimiz plastik qilib, plafonlarimizdan qistirib qo'ydilar, yurtdoshlar. Umuman санузел imiz ham gap yo'q. Дополнительный котёл uchun, АГУ uchun nasoslarimiz ham qo'yib qo'ydilar. Tayyor joyimiz. Дальше ketamiz, yurtdoshlar, ikkinchi etajdan ko'rib tanishib chiqamiz. Ikkinchi etajimizning chiqish лестница lari taxtadan qilinib turibdi. Lak urib, chiroylatib, gilamlarimizni ham to'shab qo'yibdilar. Ikkinchi etajimizdan chiqqandan, aziz yurtdoshlar, мощный обой qilinib turibdi. Bu yerda ikki спальный, bir zal edi. Uchisini ham спальный qilib qo'yibdilar. Internetini ega, Wi-Fi'lar kelib turibdi. Ko'rib turganingizdek, yerimiz taxta pol qilingan, bu yon taraflarimiz laminat pol qilinib turibdi. Lyustralarimiz qistirilgan. Потолок larimizni ham chiroylatib, натяжной qilib qo'yibdilar. Bu tarafimizdan ko'radigan bo'lsak, спальный qilib qo'yibdilar. Bu yerda ham shundoq yurib turgan bo'lsangizlar qoladi. Oyoq telari gilamlar to'shalgan, laminat pollarimiz qilingan, devorlarimiz мощный обой qilinib turibdi. Потолок imiz натяжной qilinib, lyustramizni qistirib qo'yibdilar. Bir ishi kompyuterimiz yetadi bo'lgani. Registrlarimiz profildan qilingan. Bu tarafimiz balkonga chiqish. Akva oyna, akva eshiklarimiz qo'yilgan, подоконник lar qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizni chiroyli mebellarimizni tashlab ketadilar hammasini. Bu tarafimiz ham спальный miz, bu ham eshiklari MDF eshikdan, oyoq yerlarimiz laminatlar to'shalib, gilamlar ham to'shalgan. Devorlarimiz мощный обой qilinib, konditsionerdan ham ega, gipsokardondan figura berib turib, lyustralarimizni ham qistirib qo'yibdilar. Chiroyli pardalarimiz. Bu yerda ham shundoq yurgan bo'lsangiz qoladi, aziz yurtdoshlar. Xohlasangizlar kelishsangizlar olib ketadi, xohlasangizlar qoldirib ketadi. Bu tarafimiz zal bo'lishiga keladi. Bu yerdan ham katta bir спальня qilib qo'yibdilar, o'zi семейный etib. O'zi xotinlar uchun o'zlari chiroylatib qo'yibdilar. Mebellarimizdan ko'rib turibsizlar, chiroyli pardalarimizni qo'yib qo'yibdilar. Akva oynalarimiz, bu yerda ham televizorimiz bor, mebellarimiz, спальный larimiz, светильник larimizni ham qo'yib qo'yibdilar. Konditsionerni ega, aytib o'tganimizdan мощный qilib turibdi, bu yerimiz ham figura berib qo'yibdilar, gipsokardondan lyustramizni ham qistirib qo'yibdilar. Kelishsangizlar спальный larni ham qoldirib ketadilar. Joyimizda umuman muammo yo'q. Gaz, suv, свет, bog'cha, maktab, mashina transportdan muammo yo'q. Dokument 100% tayyor. Narxina keladigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, narxi jihozlari bilan 90 ming dollar, kelishiladi. Agar jihozlari kerakmidi, o'zini olajakman taqir desangizlar, 80 ming dollar. Uni ham kelishib, ko'rib, gaplashib olsangizlar bo'ladi. Hech narsadan muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Kelasizlar, ko'rasizlar, olasizlar. Kimda kim ishini joy qidirib yurgan bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Kimda kim ishining joylarini olib, to'y qilib o'tirish nasib qilsin deymiz. Biz sizlarga bir sababchi insonimiz. Shunday joylar olish insonlarimizga, qidirib yurgan insonlarimizga nasib qilsin deymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.